Ilgari fuqarolarimiz asosan ikki, uchta davlatga borib ishlagan bo'lsa, hozir tashkiliy migratsiya asosida 30dan ortiq davlatda mehnat qilyapti. Bugungi kunda Shvetsiya, Daniya va Norvegiyada 300 ming ishchilarga ehtiyoj bor. Norvegiyalik ish beruvchilar bu yilning o'zida 3000 fuqaroni o'zlari o'qitib, ularga Yevropa standartlari asosida sertifikat berib, kamida 2,5-3 ming yevrolik ish berishga tayyor, deyapti. Yoki Shvetsiya grant ajratib, ijtimoiy xodimlarni tayyorlash va bu yilning o'zida 500 nafarni ishga olishga taklif beryapti. Musayev Nurumbetov 1-aprelgacha Shvetsiya, Daniya, Norvegiya bilan kelishuvga erishib, bu yil 5000, kelasi yil kamida 10 ming odamni yuqori daromadli ish o'rinlariga yuborsin. Umuman, Nordik davlatlar: Shvetsiya, Norvegiya, Daniya, Finlyandiya, Islandiya tashqi mehnat migratsiyasida biz uchun yangi yo'nalish va kamida 500 million yevrolik mehnat bozori bo'ladi. Shu bois Musayev, Shvetsiya va Latviyadagi elchilar Nurumbetov, Rahmonov bir oy muddatda dastur ishlab chiqib, 2030-yilgacha 50 ming aholini Nordik davlatlarga ishga yuborish bo'yicha mas'uliyat oladi.